Amin. Allohu akbar. Rahmat. Gapiring taassurotlardan. Taassurotlardan gapiring anadan. U tomonda bo'lganlarni gapirsa ekan, qalay ekan deyapti. Qalay bo'ldi? Endi borgan odamga yaxshi ekan. Ziyoratni qilaverasiz ekan. Aha. Boshqa hech gap yo'q. Aynalas, kelas, aynalas. Havo issiq deng. Havo yaxshi, 25. Borgan odam sokatmaydi. Mazzani qilib oladi. Mazzani qilib yuraveradi. Kavobni aylanib kavob qilib kelaveradi, tavob qilib. Ha, yaxshi. Qani hammasiga nasib kelsin, birodarlarga. Qishloqlarga oxir bersin. O'sha hammasiga bir duo qilib bering. Amin. Hammasiga birodarlarga Xudo oq yo'l bersin, salomat borib. Allohu akbar.